Assalomu alaykum do'stlar. Mana Silakka uchrashga yana bir marta kelyapman. Agar yodingizda bo'lsa, birinchi videoda aytgandim, bu balol ushlagani ko'p kelaman men, chunki ushlab tozalab nimaga muzlatishga qo'yib qo'yamiz. Keyingi oylarda mazza qilib yeymiz. Bugun kechqurunga shu balodan yegim keldi. Hozir ushlab yaxshilab sveji tayyorlab kechqurun xudo xolasa mazza qilib yeymiz. Bu videoni endi bo'ynagi boshqa kamera bilan olyapman. Ko'ramiz, xudo xolasa buni sifati yaxshiroq chiqadi. Bu baliq qanday ushlanadi, yaxshiroq ko'rasizlar. Agar video yoqsa, agar like bosishni unutmang. Video sifati haqida sharhlaringizni kutib qolaman. Yodingizda bo'lsa, bu silakka, bo'yniga kichkina baliqchalar qanday tutiladi, qanday pishiriladi, mana shularni ko'rsatib bergandim. Shundan keyin yana batafsil ko'rsatib berasiz, mana shu baliq qanday tutiladi, maslahatlar bilan, udichka haqida deb shunday bir iltimos kelgandi. Shu baliq bor davlatlarda yashaydigan kuzatuvchilarimiz bor ekan. Endi shunga mana ikkinchi videoni qilyapman. Bu videoda udichka haqida gapirib beraman, har xil maslahatlar beraman. Qanday tutiladi? Har xil informatsiyalar berishga harakat qilaman. Videoni boshlamasdan oldin mana qanaqa joyda bu baliq tutiladi shuni ko'rsatmoqchiman. Mana ko'rib turibsiz, ko'prik. Ko'prikda tepasida mana nechta odam bor? Kamida 7-8 ta odam bor. Mana 7-8 ta odam qarmoq otyapti. Qarmoqlarga e'tibor bergan bo'lsangiz, otgandan keyin manaqa tepaga pastga ko'tarib tushiryaptilar. Siltab turibdi mana. Bu degani pastdagi baliqlar bo'yniga yartiragan qarmoq, o'ynab turgan qarmoqni ko'rib kelib yopishadi. Birinchi videoda ham aytgandim, qarmoqlarga chuvalching umuman kerak emas, qarmoq o'zi otiladi. Qarmoq haqida birinchi videoda ko'rsatgandim. Mana baliq kelishni boshladi. Agar ko'rinsa sizlarga mana udichkaning uchi qimirlayapti. Kamida 2-3 ta baliq bor. Hozir ko'rsatish uchun chiqaraman. Mana 2 ta baliq bor ekan. 2 ta baliq bu 2 ta baliq kam. Lekin yo'qdan ko'ra bor. Mana shu yaxshi. Shunday qilib hozir yana asosda boshlaymiz. Mana yana urushni boshladi. Menimcha juda kattasi bor yoki dumi bilan yo bo'lmasa qorni bilan ilinib qolgan. Shuning uchun kattadek ko'rinyapti. Hop, chiqarib ko'raylik qani, juda og'ir lekin. Bitta katta bor ekan. Shuning uchun shunaqa bo'lyapti ekan, mana qarang. Mana. Mana bitta kattasi bor. Ba'zan shunday bo'ladi, o'ylaysizki, juda katta baliq bo'ldi o'ylaysiz. Lekin noto'g'ri ilinib qolgan bo'ladi. Mana qarang. Bitta baliq ilingan, ipni chalkashtirib tashlagan. Shu uchun ham sizga juda og'irday tuyuladi. Yana ikkinchi ehtimol, baliq aytaylik qornidan, yo bo'lmasa dumidan ilinib qolsa, xuddi katta baliq kelganday tuyuladi, yo bo'lmasa juda ko'p baliq borday tuyuladi. Shu narsa odamni ozgina chalkashtirish mumkin. Ba'zan xursand bo'lasiz, u ko'p keldi deysiz, chiqorsangiz bitta baliq bo'ladi. Chunki noto'g'ri ilinib qolgan bo'ladi. Mana bu ham noto'g'ri ilinib qolgan. Mana. Ozgina uzoqroq qotdim. 4 kuncha ancha vaqt ketadi. Mana ko'prik takiga kelguncha balki boshqa baliqlarni ham o'ziga tortadi. Hozir ko'ramiz.
Doğrusu bugün balık kamga o'xshab turibdi. Lekin bu balık tuda-tuda bo'lib yuradi. Bo'lganimiz uchun hozir bir balık yaqinlashib qolsa, birdan ko'p ushlab qolamiz. Atak buni kam yurgan bo'lsa, mana shunday har safar 2-ta, 3-ta chiqadi. Agar bir tudas kelib qolsa, aytibamki, bunaqa ba'zan bo'ladi. 100% ola olasiz. Bu degani hamma qarmoqiga bittadan baliq chiqadi. Mana yonimda ham odamlar bor, ko'rib turibsiz, ular ham baliq ushlayapti. Bu baliqdan aytaylik, bizani oilamiz uchun bir tovoq, 1,5 tovoq yetadi. Bu degani yozda bo'lsa, bundan oldingi videoda ko'rsatgandim pishirish usulini. O'shanaqa pishirib 1,5 tovoq yetadi bizaga. Endi juda ko'p yesak agar 1,5 tovoq yetadi. Atak bir mahalga o'sha kechki ovqat deylik, yo'q bo'lsa abetta deylik, peshin ovqat uchun bitta tovoq yetadi. Bu degani 20-25 ta baliq bo'ladi. Hozir 25 ta ushlasam agar men uchun yetarli hisoblanadi. Kechqurungi ovqat uchun. Lekin kelganga yarasha endi ko'proq olib ketish kerak. Sizlarga ko'rinayaptim, bilmadim. Juda kuchli tortayapti. Hozir. Hozir chiqishini ko'rsatmoqchiman. Oo, zo'r chiqyapti, mana qarang. Kattalar. Mana ko'rinayapti. Mana bir nechta chiqdi? 4 ta. Buniga eng pastaligida menimcha 2 ta, bittasimi 2 tasi tushib ham ketdi. Lekin mana kattaligi juda zo'r mana. O'zingiz ko'rib turibsizlar. Hozir endi bularni yig'amiz bitta-bittadan. Bazen shunaqa ham bo'lib turadi, bitta chiqadi. Umuman chiqmagandan ko'ra yaxshi. Hozir mana tortayapti yana. Kuchli tortayapti. Yonidagi bolacha oyisi baliq ushlagan xursand bo'layapti. Sichqonlarga qanaqa ekan bu? Bu qarang, shunchalik kattaki, tushunmadim. Ha, kattalar bor ekanda, shu uchun qiyin chiqyapti. Oo, tushib ketdi bitta. Oy, bitta tushib ketdi-ku. Bittasi tushib ketdi, mana 5 ta edi, 5 ta katta-katta edi. Bittasi tushib ketgan yomon bo'ldi-da. Mana to'g'risini aytsam, menga bunchalik katta bo'lishi ham yoqmaydi, chunki bo'ynaga tavada pishirgandimki, agar yodingizda bo'lsa, hammasini birga pishiraman. Unaqa usul uchun kichkinaroq bo'lgani yaxshi. Lekin buni katta bo'lsa, bitta-bitta pishirsa ham bo'ladi. Mana yana ketdi. Hozir baliq kelganga o'xshaydi. Mana shu joyda baliq bo'lishi kerak hozir.
Bazen şuna kabuladı, ağır. Lakin çıkarışızda ancak az çüşüp geçişi mümkün. Uşağının çüşüp gitmesi için bana videoda kurup dursuz, bana ne sırtıp sırtıp ol yapam. Büdüganı bu ne karmak yakışı uğruna çağdı. Uşağında kam çüşüp gitmedi balık. Lakin barbar onu çüşüp geçiş olun oluş cüda kıyın çünkü cüda hareket çeyin balık bu. Kımırlı avla bir numara kılıp barbar çüşüp gitmedi bazen. Mana kelishni boshladi. O'zi birda sezilyapti og'irligi. Xuddi mana shunday kutib turasiz mana. Bitta ikkita kelgani bilan birdan ko'tarmasdan kutib turish kerak. Ko'payib ketaveradi, og'irlashib boraveradi qarmoq. Mana yonimdagini qarang, juda ko'tara olmayapti, shunchalik og'irki. Mana. Vay, mana. Gap bilan mana bu bizda ham qarmoq ancha og'irlashib qoldi. Hozir ko'ramiz qancha chiqar ekan. Oo, yomon emas mana qarang. Oo. Bitta tushib ketdi. Bitta tushib ketdi, yaxshi bo'lmadi. Mana. 6 7 8 ta tushgan ekan. 8 ta chiqqan ekan, bittasi tushib ketdi. Mana ko'ryapsizlar. Yaxshi. Tez-tez harakat qilib birdan qarmoqda otish kerak, chunki hozir bir tuvda mana shu yerda yuribdi baliq. Mana hamma xursand bo'lib qoldi. Mana yana hozircha og'irligi yomon emas. Agar yana chalkashib ketmagan bo'lsa agar og'irligi yaxshi. Hozir ko'ramiz. Oo, mana. Bitta tushib ketdi. Bitta tushib ketdi, yaxshi bo'lmadi. Bitta tushib ketdi, yaxshi bo'lmadi, lekin shunisiga ham shukr mana. Nechta kelib qoldi sanaymiz? 3ta, 4ta, 5ta, 6ta, 7ta kelibdi. Bittasi tushib ketdi, 8ta degani. Yaxshi. Mana bu katta baliqni bolachay beri. Iso kala, iso poyali. Kato. Mihin laytida. Ey, bu yola totta. Yo, ey, sir. Oleva. Oleva. Yaxshi bo'lib, bolacha xursand bo'lib qoldi. Chunki 2-3 marta kelib qarab ketdi-da, katta baliqni ko'rgan qarab ketdi. Nima deydi? Nima bo'lmasin, nima yegisi kelgan endi katta baliq. Yana bir maslahat. Bu silaka uchun, yo'lmasa shunaqa tutiladigan baliqlar uchun eng yaxshi qarmoq, eng yaxshi ip, eng yaxshi katushka ishlatish shart emas. Eng yomoni, eng eskisi bo'lsa, mana shularni ishlatganingiz ma'qulroq. Agar mana e'tibor bergan bo'lsangiz, mana qarang, baliqni mana bu tangachalar yopishib qolgan. Toza rasvo qilib tashlaydi. Bu qarmoqni faqat mana shu baliqni ushlash uchun ishlataman. Buni ishlatib bo'lgandan keyin bu yotadi, bunaqa nimada? Uyda bunaqa nima deydi, omborda yotadi bu. Katushka ham xuddi shunday, hammasi bitta nima bo'lib turadi. Faqat shu baliq uchun ishlataman. Endi boshqa baliqlar uchun, aytaylik, kuchli baliqlar uchun kuchli katushka kerak bo'ladi.
Bunga unchalik kuchlisi kerak emas. Faqat ushlasa bo'ldi mana shunday. Mana agar ko'rayotgan bo'lsangiz, ip qimirlayapti. Bu baliq tortyapti, har joyiga olib ketib qolyapti. Bitta baliq kelgandan keyin ikkinchisi, uchinchisi kelaveradi, chunki bunaga yaltirab ko'ringandan keyin shu uchun ham agar boshqa baliqchilar tutib turgan bo'lsa, ularning yoniga borib tursa turganingiz foydaliroq, chunki ularning yonida ular ushlab turgan joyda baliq bo'ladi, bu degan sizga ham keladi. Ana bu ham zo'r bo'ldi. Mana 8 ta. Tassa seon, kayaksan keralla. Seon. Bularni tezda olamizda yana otamiz, chunki hozir bir tuda baliq yuribdi pastda. Mana qisqa vaqt ichida shuncha baliq. Bu o'zi bizaga yetib ham ortadi. Bu juda ham barakali baliq. Agar hozir mana bu kasallik bo'lmasaydi, baliq tutganda nima deydi, sinfdoshlarni, eski sinfdoshlarni, o'rtoqlarini chaqiraman uyga. Lekin hozir endi mana kasallik deb ko'p kishi nima qilmaydi, ko'chaga chiqmay turibdi, yo bo'lmasa bir joylarga ketgan. Shuning uchun endi iloji yo'q, o'zimizga qoladi bu. Boshida kuchliydi, hozir ozgina nima bo'lib qoldi. Yengillashib qoldi, hozir ko'ramiz. Mana bu safar 3 ta. Mana shu razmer yaxshi men uchun. To'g'ri, bo'ynagi tabada pishirishim uchun mana shu tava, mana shu yoqadi. Mana shu razmeri yaxshi. 4 ta bor ekan. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, mana pastdagi qarmoqlarda bor. Pastdagi qarmoqlarda bor. Bu degani baliqlar eng pastda yuribdi hozir. Mana do'stlar, bugungi baliq 2 tavoq chiqadi. Bu bizaga yetib ortadi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Sog' salomat bo'ling.